Yo salom hammaga do'stlar. Bu nimasi? Tony va Habib jangi muammolar ostida qolib ketdi. Chunki Tony o'zini juda ham g'alati tutyapti va kontrakt imzolashga shoshilmayapti. Bundan tashqari bugungi menyuda Dustin Poirier haqida ham gaplashamiz. Sizlar bilan Dahshat kanali. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Har bitta obunachi men uchun katta narsa. Obuna bo'lsam bo'lmasam hech nima o'zgarmaydi deb o'ylamanglar. Hammasi e'tiborimda. Tushunganingiz uchun rahmat. Bitta Dahshat like bosvorgan bo'lsangiz men boshladim. Dustindan boshlaymiz. Dustin elchiga qaraganda McGregor va Cerrone jangida hech qanday ma'no yo'q ekan. Konorga mos raqib sifatida u o'zini ko'ryapti. Men Cowboyga va uning natijalariga hurmat bilan qarayman. Uni karyerasi cho'qqisi ancha orqada qolib ketgan. Bundan tashqari Cowboy hali Konorni nokaut qiladigan kuchga ega va u bu ishni qila oladi. Lekin mening fikrimcha bu jangi favoriti Konor bo'ladi. Cowboy uje psixologiki sim bo'lgan. U o'zini ikkita oxirgi janglarida nokautga uchragan. Men matchmaker emasman, lekin Konor Cowboy jangidan ko'ra Konor men bilan urush. Bu narsa unga ko'proq foyda bo'ladi va u muxlislarning hurmatiga loyiq bo'ladi. Albatta, Dustin Poirierni bu gaplarga fikrlan yozib qoldiringlar. Mana sizlar Donald Cerrone va Konor jangida kim g'olib bo'ladi polislar va Konor McGregor qaytishiga kim bilan urushsa sizlarga yoqadi, sizlar fanatlarga yoqadi. Tony Ferguson va Habibga keladigan bo'lsa, bu jangi muammosi amalga oshirish imkoni bo'lmayapti. Unda olib qarasa Habib kontrakt imzoladi. Endi Tony bu ishni qilish kerak. Yo, Tony Ferguson bu kontraktni imzolash uchun UFC bilan muzokaralar o'tkazmoqchi. Bugun Tony Ferguson kontrakt haqida birinchi marta izohlab yozib qoldirdi. Yetar shuncha o'yin. Men biznesda ishtirok etishga tayyorman. Fanatlarga uli nima xohlayotgan bo'lsa, o'sha narsani berish vaqti keldi. Hashtag UFC'ni yana tun qilamiz. UFC jurnalisti Helvani gaplariga ko'ra, Tony bu gap bilan o'yinni bas qildi. Mana biznesga tayyorman demoqchi bo'lgan va imzo hali qo'yilmagan. Qachonki bir tomon kontrakt imzolagan ommaga ko'rsatsa, hamma bosim ikkinchi tomonga tushadi va ikkinchi tomon o'ziga qulay bo'lmagan shartnomaga imzo qo'ya olmaydi, deb aytib o'tdi Helvani. Bundan tashqari Justin Gaethje Habib bilan urushmoqchi. Agar bilmasangiz, Al Abdulaziz Justin Gaethje'ni ham menejeri va uning gaplari ko'ra Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson jangida yutgan jangchi Justin Gaethje bilan urusharkan. Endi bizda asosiy muammo. Tony katta soqol xolayapti. Shunga u hali kontrakt tushishga tayyor emas. Agar esingizda bo'lsa, o'sha Dustin Poirier va Habib jangida Dustin Poirier 250 ming dollar olgandi. Habib bo'lsa 6 million dollar. Ko'rasizlar, ancha farq, shuning uchun jangchilar bunaqa katta farq bo'lishini xohlashmayapti va Habib bilan urushayotgan ekan, normal soqqa ilib olishga, yaxshiroq pul olishga harakat qilishyapti. Chunki misol uchun oktagonga chiqqanda ham odam u yutsa ham, yutqsa ham undan kattaroq pul olishini sezish, menimcha jangchiga ham bu psixologik jihatdan juda ham yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun Tony ham Poirierni holatda qolmaslik uchun addushi harakat qilyapti. Albatta, pastda fikrlarni yozib qoldiringlar. Bu jang Tony sababli atmin bo'lishi mumkin va bu xabarlar haqida qanday fikrdasiz? Albatta, hammasini kommentda o'qiyman. E'tibor va prosmotr uchun addushi.